Yo'l qoidasi umr foydasi. Quloqingizga birinchi marta chalinmayotgan bu jumla qanchalik siyqasi chiqib ketgandek tuyulmasin, 21-asrda bo'lsa-da o'z qiymatini yo'qotgani yo'q va bizningcha bunday holat sodir bo'lmaydi ham. Bejizga bu mavzuni ochganimiz yo'q tabiiyki. Kuni kecha poytaxtda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida yuqorida aytib o'tilgan iboraga amal qilmaganlarga chora ko'rildi. Batafsil muxbirimiz Shahzod Abdullayev lavhasida. Qancha endi jarima? Aytgan narsa bo'yicha men aybdor emasman deyapman. Sizning harakatingiz to'laligicha video kameraga ham olingan. Bayonnoma tuzayotgan inspektorga haydovchilar tomonidan qo'ying shu ishni qilmang qabiladagi iltimoslar qilinganiga qaramay, ularga chora ko'rildi baribir. Chunki qoida buzarlarning o'zi qonunlarda yozib qo'yilganlariga qarab ish ko'rishmagan. Masalan, hali hujjatlarda haydovchi deb tan olinmagan o'smir avtolov boshqargan katta yo'lda. Qora Malibu transvositasini to'xtatganimizda haydovchi haydovchilik guvohnomasi transvositasini boshqarib kelayotganligi aniqlandi. Bu bo'yicha ma'muriy javobgar to'g'risida kodeks 135-moddasiga asosan transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yiladi. Qoida buzgan uchun to'xtatilgan Cobalt tekshiruv natijasida qidiruvda bo'lib chiqdi. Xizmatimiz mobaynida Cobalt rusumli avtomashinani to'xtatdim. To'xtatilganda hujjatlari tekshirildi. Tekshirish davomida transport vositasi qidiruvda ekanligi aniqlandi. Olmazor tumani majburiy ijro byurosi tomonidan ish jildi tartibga keltirilgan. Ushbu holat bo'yicha hozir transport vositasini vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yib turamiz. Taksini o'zingiz aynan shu yerga buyurtma qilib, qoida buzishga majbur bo'lganimdan keyin kelib menga chora ko'ryapsiz deya inspektorga oddiyroq aytganda o'dag'aylab tuhmat qilgan haydovchi ham uchradi reyd tadbirida. Haqiqatdan olinglar ma'lanat qilib. Men to'xtagandan keyin hammangizlar kelyapsizlar-da sразу bu podozrительный bu hozir. Hozir klientga telefon qolmi, olmayapti. Endi sizlar chaqirdinglarmi, может быть. Shunaqa ham bo'lishi mumkin-ku. Sizlar o'zingizlar chaqirib, meni pastavka qo'yasizlar, syomkaga olish bo'yicha deyaptilar. Avtobuslar uchun ajratilgan yo'laklarda harakatlangan yoki to'xtab turish taqiqlangan joyda mashinasini qoldirganlarni esa to'lig'icha ro'yxat shaklida sizga taqdim etilsa, reportajimiz kichik bir film vaqti bilan barobar bo'lib qolishi aniq. Avtobuslar harakatlanadigan yo'lchasida harakatlanib kelgani uchun to'xtatib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berdi. Ustiga qo'shimcha, yana xavfsizlik kameralaridan foydalanmasdan kelayotgan ekanlar, bunga ham qo'shib jarima yozib berildi. Navoiy ko'chasi Tsum binosi qarshisida Spark rusumli avtoulov yo'l harakat qoidalarini 327 yo'l belgilariga amal qilmasdan to'xtab turish qoidalarini buzganligi sababli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi haydovchiga nisbatan. Haydovchilar ayni xatoliklarga doimiy yo'l qo'yishdan charchashmayotgan bir vaqtda obyektivimizga muhrlangan. Qoida buzarliklarning barchasi sizga taqdim etilgudek bo'lsa, holat sizni zeriktirib qo'yishi tayin. Xulosa sizga qoldirildi. Bu kun Shahzod Abdullayev, Sardorbek Yo'ldoshev, Toshkent.